La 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 la. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Birinchi kun? Ha, birinchi kun. Не аласың ғой? Овощи, фрукты ма? Ha, abrikos. Түнгі мына жақта тұруға, таразға салуға желание жоқ шығар, бірақ бірінші күн жүріп жатсың ба? Yo'q, xohlanglar, solinglar, farqi yo'q. Тараз айналып алып келші, накладнойды алып түсші бірінші. Qanday aylanib olib kelamiz? Не әкелатсың? Abrikos? Абрикос па? Ha. Накладной, абрикостың өзінің сертификаты, тахограф, сол үшеуін алып түсіп, техпаспортқа алса болды. Hop, siz kimsiz o'zi? Водитель болған, бауырым. Водитель? Водительдер формада болмайды. Formada. Аласың оны, иә, ертең де жолығасың. Ұзақ әңгіменше, по-любому қазір тоқтатып, барады деген барады ғой. Yo'q. Мен де жолда жүрсің, мен де жолда жүрмін. Бірінші күн жүрген жоқпыз. Ертең ары бетте болсын, бері бетте болсын, жолығасың. Құрметін жаса да кете берсін. Ha, hurmat jasab ketaverish kerak. Sizlar aytinglar-da, bo'lmasam nimani транспортный da odamiman deylar-da, kelyapsizlar-da, транспортный man deyapsizlar. Болмайды, брат. Bo'lmasam mayli, ana besov Накладнойды алып түсе берші. Olib kelinglar tarozini. Бауырым, еріксізге қойшы. Nech pul? А? Nech pul? Хотя бы үшеу таста, негізі бесеу сұрап жатыр, овощи, фрукты, холодильникте. Хотя бы үшеу таста, мен нормально. Yo, yo, нормальный emas, to'ndan нормальный og'a. Hammasi yaxshiligi uchun обычный shunaqa 1000 so'm berilgan, ketyapmiz-da. Бар ғой, серьезно. Қазір таразға салсақ шығады ғой, брат, содан кейін басқа. Aka, yallamadan без перегруз o'tib kelyapman-da. Bu hali bozorniki emas-da, nima? Машинада да біздің балдар бар да, системаның бәрін білемін да, брат, аласың ба ұзақ. Жүре берсең, жолың жаса да. Ya, yurgan- Мен сенен ананы сатсын сұрап жатқан жоқпын. Болды. Ya. Нормальный бала екенсің, үшеу таста. Shunda hurmatli deysiz, ko'ngildan chiqarib o'sha hurmatini beryapman. Ko'ngildan chiqqani, agar misol uchun перегруз im bo'lganda, boshqa bo'lganda, Болса мейлі, брат, клиент болса мейлі да. Түсінуге қоя береді. Холодильникте кетіп жатсың ғой. Og'a, agar перегруз im bo'lganda berardim. Mana xohlasangiz, dokumentni ko'rsataman sizga. Bu yerda 100% перегруз. Shunga rozi bo'ling. Разымын. Ya, shunga rozi bo'ling, mana og'a, qarang. Бауырым енді. Mana. Ha? 22 290 yukim. Mana ko'ring, 22 290. Сертификат. Hamma narsa bor, og'a. Ай, қырсыз екенсің, ей. Ертең жолығамыз ғой. Assalomu alaykum. To'xtatmadimi boshing jigar? Alaykum, tuzukmisizlar? Va alaykum salom. Bular qarang, 1000 so'm bersangiz olgisi kelmaydi. Bermasangiz ham bo'laveradi, sizga yana sho'radi aka. Ya, videoga olib, ertaga bilan звезда bo'ladi. Boplaysiz. Ro'dem bo'lmasa aka, отметка qilib qo'ying, telefonim iPhone meniki ham. Nima qilib qo'ying deysiz? Bir отметка qilib qo'yaman aka, meniki ham uchta kamerali telefondan. Ha, kamerali yo'q. To'xtatyapti, гражданский kelib so'rayapti. Siz kimsan desam, транспортный man deydi. Orqasidan ikkinchisini chaqirib turib, kelib olib, shopirman, tudem, 2000 ber, 3000 ber, ketaver deydi. Mana 1000 so'mga oylar, xohlasalar ham qo'yib yuboringlar, xohlasalar ham tekshiringlar dedim. Shu bilan yaxshi. 1000 oldi, qo'yib yubordi. Yaxshi, yaxshi bo'ldi. Qo'yasizmi endi?